Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana hozir ertalab 7:30 Shohimardondan. Havo juda ham go'zal, manzaraga e'tibor beringlar. Tong nafasi. Sizlarni ham har kuni Shohimardonga Magnat Tur o'z xizmatini ko'rsatadi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqing. Jamoa bo'lib, guruh bo'lsanglar, uylardan borib olib ketadi. Har kuni 2 kunlik tur bo'ladi. Narxlar qiziq bo'lsa aloqaga chiqing. 24 soat raqamlarni ushlab turishda xizmatinglarda. Bu manzara nima deyapti manzara? Eng zo'rini qilib beradi. Xudo xohlasa.